Poytaxtimizdagi Turon axborot kutubxona markazida Turon fanlar akademiyasi hamda O'zbekiston belbog'li bel olish kurash va uch kurash milliy assotsiatsiyasi hamkorligida bel olish kurashining tarixiy ildizlari va uning yoyilish geografiyasi mavzusida ilmiy anjuman bo'lib o'tdi. Unda tegishli tashkilotlar, mas'ul xodimlari, tadqiqotchi olimlar, sportchi yoshlar va jurnalistlar ishtirok etdi. Asosan bugungi yig'ilishimiz bel olish kurashining tarixi to'g'risida so'z boradi. Bu kadimi bizi kurashimiz, bizde hazır yaşlarımız, umuman kurashda yönelişler doğrusu da doğrusunu etiş gerek. Uşa yukarıdaki katlam numaralarda, arheologlar diyem, tarihçiler diyem, kurashlarda yönelişlerini biliş miydi? Sebabı bunaka ancumallar birinci madde otkızı yaptı. Birinci, eğer tarihçiler bir kitap yazmakçı olsa, onu yönelişine aldığını öğrenmiş gerek. O şey yönelişler bu için bugün gel olardı ki, onu harpte spor turumuzda o şey geografiyası var. Mesela bizde kuraş turumuz var, yani federasyası var, onun uzun yönelişi var. Bilbağlı kuraş var, onun uzun yönelişi var, onun uzun geografiyası var. Bil alış kuraşı var, onun uzun tarihi var, uzun yönelişler var. Agar shuni farqiga bora olmasak, hamma nimada odamlar adashpam ketyapti. Kurashda belbog'li kurashda bora, belbog'da olishda boradi. Shuncha tushunchak oldin ega olish kerak. Agar bugun biz bel olish kurashda gapiryapmiz, faqat anjuman faqat bel olish kurashda o'rsa bu so'z gap bo'ladi. O'shandagina odamlarni yaxshi tushunib olish kerak. Uning uchun ozgina tarixi bilan tanishib chiqishimiz kerak. Tarixda qanaqa bo'lgan? Uni buzish davrlari bo'lgan. Mana shu ittifoq davrida biz ko'zimiz bilan ko'rdik. O'sha buzishlar davridan nima maqsadda buzildi? Hamma maqsad sarbi. Agar o'shani biz to'g'ri yondashadigan bo'lsak, biz tariximizni to'g'ri yoritib bergan bo'lamiz. Tadbirda qayd etilganidek, bel olish kurashining tarixiy ildizlari eng qadimgi davrlarga borib taqaladi. Ajdodlarimiz Sak, Skif qabilalarining ma'naviy hayotini, jumladan ularning sevimli mashg'uloti bo'lgan bel olish kurashini aks ettiruvchi bo'rtma usulda ishlangan ikkita bronza to'qada o'z ifodasini topgan lavha miloddan avvalgi 5-asrda ushbu sport turi keng ommalashganligidan dalolat beradi. Undan tashqari keyingi davrlarda ham bu sport turi turkiy xalqlar orasida keng ommalashganini ko'rishimiz mumkin. Mazkur sport turini chuqurroq tadqiq etish maqsadida Turon fanlar akademiyasi qoshida maxsus ilmiy tadqiqot instituti faoliyat boshladi. Institut tadqiqotchilari respublikamizning turli hududlariga hamda Eron Islom Respublikasiga ilmiy ekspeditsiyalar uyushtirishdi. Kurashlar turi juda ko'p. Lekin mana shu kurashlarni har birini hozirgi yoshlarimizga yetkazib borish o'zi bir alohida bir masala. Shu nuqtai nazardan Turon fanlar akademiyasi qoshida bel olish kurashi ilmiy tadqiqot instituti ochishga qaror qilindi. Bel olish kurashi Farg'ona vodiysida alohida bir yo'nalishda, Buxoro, Samarqand, aytaylik Qashqadaryo hududda boshqa joylarda shularni umumiy bir holatga keltirish. Ya'ni bel olish kurashida kishilar qanday foydalanish usullarini, nizomini, uning har bir belgilarini va kurash jarayonida yo'l qo'yilgan qaysi xatolar bor, qaysi yutuqlar bor ekanligini aytildi. Demak, bel olish kurashi asosan ustki kiyim yechilgan holatdagi, ya'ni hamda pastki hamda tepa qismida kiyim bo'lib o'rtaga bel bog'lanib, bel bog'lanib, ana shuni mahkam ushlagan holatda ikki shaxsning bir-biridan olishuv bo'ladi. Va mana shunda g'olib chiqqanda, ya'ni kuragi yerga tegmagan yigit deb aytiladi. Endi biz bu narsaga bir tarixga qaraydigan bo'lsak, o'sha biz aytamizki, o'sha Somoniy davlati, Qoraxoniylar davlati, Xorazm shohlar davlati, to endi Sohibqiron Amir Temur davrigacha bo'lgan davrga bir ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, yoki G'azniy davlati, ularning hammasi ham kurash usullariga katta e'tibor bergan. Alpomish dostoniga bir e'tibor beradigan bo'lsak, Alpomishning xatti-harakati, shu bilan bizda bo'yicha bor va barchinoylarning faoliyatini bir misol keltiradigan bo'lsak, bular ham kurashda yirik qo'lga kiritgan masalani aytamiz. O'sha qayg'isiroq bilan kurash olib borgan o'zbek xalqining hukmdori bo'lsalingan va jahonda ayollar ichida eng dong taratgan kishilardan birini biz o'z Tomarisini aytishimiz mumkin. Tomarisini jasorati
vatanga bo'lgan ishtiyoqi, hatta bir karjerini ham birovga bermasligi qadimdan sport bilan qattiq shug'ullangan davlatdir. Agar sport bilan shug'ullanmasa, jangchi jang qila olmaydi. Sohibxon Amir Temur hazratlariga bo'lsak, bularni davridagi kurash usullarini yoshlikdan boshlab bolalarga o'rgatib keladi. Biz yoshligimizda to'plab olishardi kattalar kichkir bolalarni to'plab, uni belimizga bel o'qqani, ikkovining qani teng kursan qani bir kurashga tushib deb shuni o'rgatishardi. Bu ham jismonan baqotlishga. Mana shu narsa keyingi paytda nimagadir tushib ketdi. Va ko'pincha bu jahon kurashi tizimidan bu olib tashlandi. Mana shuni yana qaytadan kirish uchun birinchi marotaba harakat qildi. Hozir qadar bu bel olish kurashi 3 marotaba muammolar chiqib ketgan bo'lsa, uni yana shu azizni bevosita tashabbusi bilan uni olib borayotgan sayi harakati bilan yana bu tiklandi. Mana bu barcha sport turlari bel olish kurashi bo'ladimi, boshqa kurashni aytamiz, milliy kurash deymiz, Buxorocha kurash, Farg'onacha kurash, bularning barchasi yosh avlodni mukammal bo'lishga, komil bo'lishga, kuchli bo'lishga, jasorat bo'lishga, vatanni qo'riqlaydigan jasur o'g'lon bo'lishga chorlaydi. O'zbekiston Telegraf kompaniyasini jurnalistlar bilan, tasvirga oluvchi operatorlar bilan birgalikda voha viloyatlarida hamma joyini aylanib, tadqiqotlarni o'tkazib chiqdik. O'sha eski polvonlarni ko'rdik. Endi bu hozir yaxshi bir 10 yil kechikdik bu narsaga. Mana kim bo'lsa ham, hali ham bo'lsa ozgina bor ekan. Borgan sal bularning soni kamayib ketyapti. Bular o'zi bilganicha gapirib berdi. Undan keyin shu tadqiqotni bizda qo'lda manbalar bor. Manbalar, lekin uni tasdiqini biz borib ko'rmaganmiz. Shuning uchun biz Eronga bordik. Eronda Buljiston, Seyiston degan viloyatlarga bordik. O'sha manbalarda shu biz ajdodlarimiz shunaqa borib unlashib qolgan ekan. Agar unlashib qolgan bo'lsa, kurash ham biz bilan bir xil bo'lish kerak. Bir xilmi yoki bir xil emasmi borib, shularni syomka qilishga ko'rdik. Bel olish kurashi tarixi va rivojiga bag'ishlangan bir qator ma'ruzalar tinglangan tadbirda mazkur sport turini yanada keng yoyish bugungi kun uchun ham dolzarb ekanligi ta'kidlandi. Binobarin milliy qadriyatlarimizni tiklash, an'analarimizni asrab qolishda necha ming yillar davomida to'ylarimizni qizdirib kelayotgan bu kabi sport turlarining ham alohida o'rni bor. Turan akademiyasini qoshida bizlar hozir ilmiy tadqiqot markazi ochganmiz bel olish kurashi bo'yicha va mana shu qadimiy o'zimizni qadriyatimizni bugun yana jonlantirib, u haqida olimlarimizga, matbuotchilarga, keng jamoatga bildirish bermoqchimiz. Ma'lumki, O'zbekistonda 30 mingga yaqin bel olish kurashchilarimiz bor va ularning yutuqlari yaqinda mana Eronga borib kelib qanaqa yutuqlar bo'ldi. Bu hozir nihoyatda dolzarb mavzu, chunki bilamiz, milliy qadriyatlarimizni, ayniqsa nomoddiy milliy qadriyatlarimizni hozir tiklash keng targ'ibot qilinmoqda O'zbekistonda va hozirgi kunda mana shu sportchilarimizni ularni muammolarini ham eshitish juda hozir kerak deb o'ylayman. Anjumanda mazkur sport turining yoyilish geografiyasi haqida gap ketar ekan, O'zbekistondan tashqari Eron, Hindiston, Afg'oniston, Turkmaniston kabi 10 dan ortiq davlatlar hududlariga keng yoyilgani bugungi kunda ham umumiy an'analar saqlanib qolingani qayd etildi. Izlanishlar hamda qator mamlakatlardagi olimlar, shu sohaning mutaxassislari, ushbu sport turida uzoq yillar polmonlik qilgan keksa nuroniylar bilan suhbatlar davomida bel olish kurashi bo'yicha juda ko'p faktlar aniqlangan. Xususan bel olish kurashining nomlanishi, kurashda kiyiladigan kiyimlar, belboqning vazifasi, amallarning qanday ma'no anglatishi masalasida o'rganilayotgan muammo yechimiga qator aniqliklar kiritishga muvaffaq bo'lingan. Respublikada mana 10 yildan beri yuribman. 3ta kurash asosiy bor. Bu vodiyda belbog'li kurash, Surxondaryo tomon va Qarshida bu kurash va qolgan viloyatlarda bu asosiy Jizzax, Sirdaryoda, Xorazmda, Buxoroda va Qoraqalpoqda ko'rdim. Bu kurash bel olish kurashi ekan. Men o'ylardimki, oldin bu narsa suniy narsa, yo'q narsa deb o'ylardimki, keyin o'zim to'ylarda ko'rib hayron qoldimki, shu narsa kurash, bel olish kurash o'zida bor ekan. Bular kurashib yurgan kurash ekan. Faqat shu mana biz deymizki, vodiyda biz hech qachon bel olishni o'tkazmaymiz, chunki u o'zida milliy belbog'ligi. Surxondaryo qarshida misol kurash, lekin Xorazm, Buxoro
va turk mana misol Qoraqalpog'iston tomonlarida juda keyin tarqalgan bel olish ekan va biz asosiy mana murabbiylarimiz qishloq va cho'l zonalarda ishlashadi. Asosiy shu bolalar bilan shug'ullanishadi. Hozir mana 20-chi yildan bizni milliylik reyestrdan chiqarib yubordi. Bizni maqsadimiz shu milliyligimizni ko'rsatish, shu narsani yetkazish va shu narsaga milliylik turgina qaytish va shu cho'l zonalarda, tog'li zonalarda va qishloqlarda ishlayotgan murabbiylarni olib qolish, bolalarni olib qolish. Mana rahmat hurmatli prezidentimizga mana 2 yildan beri juda milliy turlarni rivojlantiryapti. Mana Xorazmda o'tgan yili festival o'tkazdi, hatto qatnashdik. Ana shu yerda juda xursand bo'lishdi. Chollar bilan gaplashdik, mana intervyularni ko'rdik. Shu milliy bel olish yo'qolayotganini mana hozir vazirlikni programmasida bora bu narsa qaqat to'xtaydi, biz bilmaymiz. Lekin faktlar o'zini gapiryapti. Oldin mana 21-yil 500 ta murabbiy ishlayotgan bo'lsa, hozirgi kunda 140 ta qoldi. Birinchi marta o'tgan yili Sirdaryoda noyabr oyida jahon chempionati o'tkazdik. Juda biz uncha mamlakat keladi deb kutmadik. 20 dan ortiq mamlakat keldi. Bizning hisobimizda bir 12 ta mamlakat, 15 ta mamlakat keldi. Eshitib, eshitib kelishdiki, bu tarixiy kurashligi bo'layotganini, jahonni O'zbekistonda bo'layotganiga xursand bo'lib, endi ota-onalar chiqyapti, yozyapti bizga, bu narsa davom etadimi yo to'xtaydimi? Nima bo'lsa, bu savol bugungi mana shu yig'ilishimiz mavzusi asosiy yig'ilish maqsadi shunda. Rivojlanishimiz harakat qilyapmiz. Qishloqdagi bolalar mana 5 tashabbusli bolalarni ko'rib, o'zimiz kurashga qiziqqan bolalarni olyapmiz. Mana shu Qoraqalpog'istonga boryapmiz, Xorazmga boryapmiz. Shu narsalarga mana iltimos qilib so'rab qolarmiz. Mana bizning rahbariyatdan, sport vazirligidan shu sport turimizni olib qolishdi va sport maktablarida qolishini va shu bolalarga keyinchalik shu narsalar o'rgatishni xohlardik. Tadbir so'ngida mazkur sport turini tadqiq etish, yanada rivojlantirish va keng yoyish bo'yicha taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi.